O'zbekiston va Janubiy Koreya. Bu ikki o'lka geografik jihatdan bir-biridan olis masofada joylashgan, lekin ko'ngli yaqin, tinchlik va taraqqiyot yo'lida maqsadi mushtarak davlatlardir. Mamlakatlarimiz o'rtasidagi munosabatlar ikki davlat yetakchilarining ochiq va ishonchli muloqoti va siyosiy irodasi tufayli bugun alohida strategik sheriklik darajasiga ko'tarilgan. Oliy darajadagi har bir tashrif va muloqotlar esa mamlakatlarimiz hamkorligi barcha yo'nalishlarda izchil rivojlanish uchun yangi davrning boshlanishi degani. Ularning samarasi iqtisodiyot, savdo, innovatsiyalar, raqamli rivojlanish, madaniy-gumanitar kabi qator yo'nalishlarda o'z aksini topib boraveradi. Umumiy hisob bo'yicha bu ikki davlat rahbarlarining 4-chi bor uchrashuvi. 2017 yil noyabr oyida Shavkat Mirziyoyev Koreya Respublikasida davlat tashrifi bilan bo'lgan edi. 2019 yil aprel oyida prezident Moon Jae-inning O'zbekistonga javob tashrifi bo'lib o'tdi. Uning doirasida alohida strategik sheriklik to'g'risida qo'shma deklaratsiya qabul qilindi. 2021 yil yanvar oyidagi onlayn sammitda esa yetakchilar o'zaro aloqalarni yanada faollashtirish bo'yicha qator yangi va dolzarb tashabbuslarni ilgari surdilar. Ta'kidlash o'rinli, prezident Shavkat Mirziyoyevning qadim Chosong o'lkasi Janubiy Koreyaga davlat tashrifiga qizg'in hozirlik ko'rildi. Tashrifning ikkinchi kuni prezident Shavkat Mirziyoyev dastlab Seuldagi milliy qabristonga tashrif buyurib, marhumlar xotirasiga ehtirom ko'rsatdi. Bu yerda Koreya mustaqilligi uchun kurashgan hamda urushlarda halok bo'lgan insonlar, mamlakat rivojiga katta hissa qo'shgan davlat va jamoat arboblari dafn etilgan. Shu bois u tabarruk qadamjo sifatida e'zozlanadi. Xorijiy davlatlar rahbarlarining bu yerga kelishi koreys xalqiga hurmat ifodasi hisoblanadi. Prezident Shavkat Mirziyoyev rafiqasi hamrohligida mazkur qabristondagi yodgor poyiga gulchambar qo'ydi va esdalik bitiga qoldirdi. Bu bitik majmua muzeydan joy oldi. Davlatimiz rahbari faxriy mehmonlar kitobiga dastxat yozdi. Shundan so'ng Koreya Respublikasi prezidentining Seul shahridagi Chongvade qarorgohida O'zbekiston Respublikasi prezidentini rasmiy kutib olish marosimi bo'lib o'tdi. Oliy martabali mehmon va uning rafiqasi sharafiga faxriy qorovul saf tortdi. Ikki mamlakat davlat madhiyalari yangradi. Tantanali marosimda tonggi soflik mamlakatining qadimiy tarixi va yorqin zamonaviyligi o'z aksini topdi. So'ng davlat rahbarlari ikki mamlakat rasmiy delegatsiyalari ishtirokida muzokara o'tkazdilar. Prezidentlar Shavkat Mirziyoyev va Moon Jae-in alohida strategik sheriklik munosabatlarini chuqurlashtirishning aniq mexanizmlarini muhokama qildilar. Уважаемый господин Мун Чжэйн, мой брат, уважаемые члены делегации. Очень рад нашей
встречи. Благодарю за ваше приглашение посетить прекрасную Корею с государственным визитом и оказываемый традиционно радушный и очень теплый прием. Погода у нас холодная, но прием и душа наших братьев очень теплая. Мы это чувствуем с минуты пребывания на корейской земле. Находясь здесь, в окружении наших корейских друзей, мы чувствуем себя как дома. От всего сердца выражаю вам и всему корейскому братскому народу свое искреннее уважение. Мы особо тепло относимся к вашей стране и корейскому народу. У нас схожий менталитет, традиции и нравственные ценности. Искренне рады, что Корея успешно преодолевает последствия пандемии, показывая самое быстрое восстановление экономики среди стран большой двадцатки. Реализация вашего нового курса позволила укрепить лидирующие позиции страны в области высоких технологий, цифровизации, инновационного и зеленого развития. Раскрыт огромный интеллектуальный потенциал талантливого корейского народа. Узбекистан неизменно поддерживает ваши усилия и позиции по обеспечению мира и стабильности на Корейском полуострове. Приветствуем ваши инициативы на Генеральной Ассамблее ООН о скорейшем объявлении окончания Корейской войны. Готовы к развитию взаимовыгодного сотрудничества в рамках новой северной политики. Примите поздравления в связи с успешным проведением второго саммита P4G. Его итоги вновь подтвердили высокий международный авторитет и ведущую роль Кореи в борьбе с изменением климата. Это уже четвертая наша встреча. Я очень ценю ваш личный вклад в укрепление отношений дружбы и многопланового сотрудничества. Большой теплотой вспоминаю ваш исторический визит в Узбекистан в апреле 2019 года. Тогда наши страны стали особыми стратегическими партнерами. Пользуясь случаем, хочу еще раз поблагодарить вас и братский корейский народ за большую помощь, оказанную в самый сложный период борьбы с пандемией. Все наши договоренности реализуются в полном объеме. За последние годы взаимный товарооборот и количество совместных предприятий увеличилось почти в два раза. Объем накопленных корейских инвестиций в экономике Узбекистана превышает более 7 миллиардов долларов. Мы серьезно продвинулись в сфере здравоохранения, дошкольного и высшего образования. С прошлого года в Ташкенте действует многопрофильная детская клиника, первый совместный крупный проект в области медицины. Рядом возводим уникальный медицинский кластер, который будет включать клинику для взрослых. Я вам место показывал, мы с вами это одобряли. Клиника для взрослых, онкологический центр и медицинский университет. Еще один пример. В нашей стране уже создано 5 филиалов ведущих корейских вузов, а 4 из них после нашей встречи. Хотел бы также искренне поблагодарить вас и братский корейский народ за большой подарок открытия памятника великому мыслителю и поэту великому Алишера Наваи в городе Сеуле. Мы рассматриваем нынешний визит в Корею как логическое продолжение нашего интенсивного диалога и как хорошую возможность обстоятельно обсудить состояние, определить перспективы расширения узбекско-корейского многогранного сотрудничества. Благодарю вас. Узбекистан 대표단 여러분, 서울에 오신 것을 환영합니다. Приветствую уважаемого президента Шавката Мирзиёева, моего брата и всех членов делегации. Добро пожаловать в Сеул. Хорошо помню, как мы с вами провели переговоры в режиме ВКС в январе этого года. Это была для меня первая открывающая этот год встреча на высшем уровне. А сегодня мы с вами уже встречаемся очно, проводя уходящий год. Так что особо приятно именно с вами начать и завершить мое дипломатическое расписание этого года. Хочу вас поздравить с убедительной победой на президентских выборах в октябре этого года. Это доказательство, что народ Узбекистана высоко оценивает и поддерживает вашу политику социально-экономических реформ внутри страны и внешнеполитический курс. Вы уверенно двигаетесь вперед. Есть результаты, и вы обязательно поднимете Узбекистан на новый уровень. Корея и Узбекистан являются особыми стратегическими партнерами. Совместными усилиями осуществляются различные проекты, такие как производство сельхозоборудования, энергетика, строительство заводов и электростанций и другие. Также на данный момент 910 корейских компаний работают в Узбекистане в таких сферах, как производство автозапчастей и электронных товаров, телекоммуникации и финансы. Переговорный процесс по заключению соглашения об устойчивом торгово-экономическом партнерстве идет стабильно.
В рамках вашего визита будет подписан ряд важных документов, что станет основой дальнейшего укрепления двустороннего сотрудничества в таких областях, как общественное здравоохранение, энергетика, редкие металлы и другие. Мы готовы взяться за руки с Узбекистаном, реагируя на глобальные изменения климата. Развивать сотрудничество в таких перспективных направлениях, как создание умных городов, смарт-фирмы, ИКТ и производство электромобилей. В наступающем новом году нас ожидает 30-летний юбилей установления дипломатических отношений. Надеюсь, в новом году вместе откроем новые 30 лет совместного процветания. O'zbekiston yetakchisi uzoq muddatli istiqbolga mo'ljallangan amaliy sheriklikning ustuvor yo'nalishlarini qayta ko'rib chiqishni davrning o'zi taqozo qilayotganini alohida ta'kidladi. Ikki mamlakat hamkorligi global iqtisodiyotning bugungi tahdidlariga to'liq javob berishi kerak. O'zbekiston prezidenti yaqin davrga mo'ljallangan hamkorlikda 3 asosiy yo'nalish: yashil taraqqiyot, raqamlashtirish va ijtimoiy himoya tizimini mustahkamlash masalalari kun tartibida turganini ta'kidladi. Istiqboldagi barcha qo'shma loyihalar, dastur va harakatlar rejalarini shu asosiy ustuvorliklardan kelib chiqqan holda ishlab chiqish taklif etildi. Prezident Shavkat Mirziyoyev O'zbekistonning inson kapitali va tabiiy resurslari, Koreya Respublikasining istiqbolli texnologiyalari va bilimlari bilan birlashsa, jahon bozorida talab yuqori bo'lgan mahsulot ishlab chiqarishni rivojlantirish uchun yaxshi zamin yaratish mumkinligini alohida ta'kidladi. Shu munosabat bilan davlatimiz rahbari iqtisodiy taraqqiyotga ko'maklashish fondini jalb qilgan holda Toshkent viloyatida yarim o'tkazgich va elektronika ishlab chiqarish bo'yicha O'zbekiston-Koreya klasterini tashkil etish taklifini bildirdi. Tomonlar qayd etganidek, mamlakatimizda birgalikda tashkil etilgan to'qimachilik texnoparki va qishloq xo'jaligi mashinasozligi markazi faoliyatini har tomonlama rag'batlantirish va rivojlantirish davom ettiriladi. O'zbekiston-Koreyaning raqamli iqtisodiyot, sun'iy intellekt, aqlli shaharlar, outsourcing, aloqaning yangi avlodi va internet texnologiyalari borasidagi yutuqlaridan o'z amaliyoti foydalanishdan manfaatdor. Mamlakatlarimiz bugun sog'liqni saqlash, maktabgacha va oliy ta'lim sohalarida jiddiy hamkorlik qilmoqda. Koreya ta'lim modeli dunyodagi eng namunali tajribalardan biridir. Aynan shu bois yurtimiz maktabgacha ta'lim tizimi Koreyadagi hamkorlarning ilg'or tajribasi va bilimlar asosida to'liq isloh qilindi. O'zbekiston prezidenti universitetlar o'rtasidagi innovatsion hamkorlikni rivojlantirish muhim ekanini ta'kidlab, ularning muntazam muloqoti uchun doimiy maydon yaratish, kelgusi yilda ikki mamlakat oliy ta'lim muassasalari rektorlari forumini o'tkazishni taklif etdi. Kelgusi yilda mamlakatlarimiz diplomatik munosabatlar o'rnatilganining 30 yilligi va Koreys diasporasi O'zbekistonda istiqomat qilishining 85 yilligini nishonlaydilar. Davlatimiz rahbari 2022 yilni O'zbekiston va Koreya Respublikasi o'rtasidagi o'zaro almashinuvlar yili deb e'lon qilishni, Toshkentda Koreyslar tarixi muzeyi hamda Koreys madaniyat va san'at uyi qoshida kutubxona tashkil etishni taklif etdi. Shuningdek, global va mintaqaviy ahamiyatga molik masalalar yuzasidan fikr almashildi. Prezident Shavkat Mirziyoyev Koreya Respublikasi Markaziy Osiyo forumining mintaqamiz barqaror taraqqiyotiga ko'maklashishdagi o'rni kuchayib borayotganini yuqori baholadi. O'zbekiston yetakchisi o'zaro manfaatli hamkorlikning istiqbolli loyiha va dasturlarini ilgari surish maqsadida parlamentlar va hukumatlar darajasidagi muloqotning yangi samarali mexanizmlarini joriy qilishni taklif etdi. Davlat rahbarlarining samarali muzokaralaridan so'ng ikki tomonlama hujjatlarni imzolash marosimi bo'lib o'tdi. Prezidentlar Shavkat Mirziyoyev va Mun Chje In O'zbekiston Respublikasi bilan Koreya Respublikasi o'rtasidagi alohida strategik sheriklik munosabatlarini chuqurlashtirish to'g'risidagi qo'shma bayonotni qabul qildilar. Ikki mamlakat rahbarlari huzurida sog'liqni saqlash sohasida hukumatlararo bitim, Koreya xalqaro hamkorlik agentligi bilan 2022-2024 yillarga mo'ljallangan hamkorlik dasturi, tashqi ishlar vazirliklari o'rtasida 2022-2024 yillarga mo'ljallangan hamkorlik dasturi, shuningdek, energetika sohasida o'zaro muloqotni o'rnatish, aqlli shaharlarni rivojlantirish, iqtisodiy taraqqiyotga ko'maklashish jamg'armasi orqali moliyalashtirish, nodir metallar, mis va ularning qotishmalariga oid memorandumlar imzolandi. Shuningdek, tashrif doirasida axborot texnologiyalari, aqlli qishloq xo'jaligi sohalariga oid memorandumlar hamda iqtisodiy taraqqiyot jamg'armasi bilan hamkorlikda tibbiy uskunalar yetkazib berish to'g'risida bitim imzolandi. Xullas, oliy darajadagi muzokaralarda salmoqli kelishuvlarga erishildi va ularni o'zida aks ettirgan qator hujjatlar imzolandi. O'zbekiston va Janubiy Koreya o'rtasidagi alohida strategik sheriklik munosabatlarini rivojlantirish va mustahkamlashning aniq mexanizmlari belgilandi. Prezident Shavkat Mirziyoyev o'z nutqida yaqin istiqbolga mo'ljallangan dasturlar va loyihalar haqida alohida to'xtaldi.
Ular eng avvalo yashil iqtisodiyotni rivojlantirish, raqamlashtirish, innovatsiyalar, aholini ijtimoiy qo'llab-quvvatlash mexanizmlarini takomillashtirish kabi ko'plab keng qamrovli yo'nalishlarni qamrab oldi. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev shu kuni Seul shahrida Koreya Respublikasi Milliy Assambleyasi spikeri Pak Byon Sok bilan uchrashuv o'tkazdi. Suhbatda O'zbekiston Respublikasi va Koreya Respublikasi o'rtasida alohida strategik sheriklik munosabatlari har tomonlama rivojlanib borayotgani, prezidentimizning ushbu davlat tashrifi ularga yangi kuchli sur'at bag'ishlagani mamnuniyat bilan ta'kidlandi. Turli darajalarda, shu jumladan parlamentlararo hamkorlik yo'nalishida samarali siyosiy muloqot va aloqalar faol davom ettirilmoqda. O'zbekiston-Koreya munosabatlarini mustahkamlashda parlamentlararo do'stlik guruhlari muhim o'rin tutadi. Joriy yil iyun oyida ularning onlayn uchrashuvi bo'lib o'tdi. Davlat boshqaruvini isloh qilish, fuqarolik jamiyati, gender masalalari, ta'lim va hududlarni rivojlantirishga doir qonun ijodkorligi masalalarida tajriba almashilmoqda. Uchrashuvda ikki tomonlama hamkorlikni yanada faollashtirish yuzasidan batafsil fikr almashildi. Milliy assambleya spikeri Koreya tajriba almashishni kengaytirishga, jumladan O'zbekistonda elektron parlament mexanizmlarini joriy qilishga ko'maklashishga tayyor ekanini bildirdi. Koreya parlamenti vakillari kelgusi yilda Toshkent shahrida o'tkaziladigan jahon mamlakatlari parlamentlarining ayol spikerlari sammitida ishtirok etishini tasdiqladi. Shuningdek, qo'shma dastur va loyihalarni ilgari surishning yangi institutsional mexanizmlarini joriy qilish tashabbusi qo'llab-quvvatlandi. Tomonlar Koreya Respublikasi Markaziy Osiyo hamkorlik forumi doirasidagi yaqin muloqotni davom ettirishdan manfaatdor ekanliklarini tasdiqladilar. Pak Byon Sok 2022 yilda tarixiy sanalar, diplomatik munosabatlar o'rnatilganining 30 yilligi va Koreys diasporasi O'zbekistonda istiqomat qilishining 85 yilligini keng nishonlash bo'yicha tadbirlar xalqlarimiz o'rtasidagi do'stlik va o'zaro anglashuvni yanada mustahkamlashga xizmat qilishini ta'kidladi. Oliy darajada erishilgan kelishuvlar ijrosi ustidan samarali parlament nazoratini ta'minlash muhim ekani qayd etildi. Ikki mamlakat parlamentlari vakillari bu borada bor kuch va imkoniyatlarini ishga solishlarini ta'kidladilar. Agar e'tibor qiladigan bo'lsak, Koreya Respublikasi o'zining iqtisodiy rivojlanish tarixida intellektual salohiyat, tinimsiz izlanish, intilish tufayli juda katta siljishga erishgan mamlakat ekaniga guvoh bo'lamiz. Pandemiya bilan bog'liq hozirgi murakkab davrda O'zbekiston ham, uning alohida strategik hamkori Koreya ham o'z tendensiyalariga sodiq holda shijoatni oshirishga intilmoqdalar. Oliy darajada bo'lib o'tgan uchrashuv va muzokaralar, uning doirasidagi muloqotlar va albatta erishilgan salmoqli kelishuvlar avvalo xalqlarimizning farovonligini ta'minlash, iqtisodiyotimiz va boshqa tarmoqlarni rivojlantirishga xizmat qiladi. Mamlakatimiz rahbarining Koreya Respublikasiga davlat tashrifi davom etmoqda. Abduvali O'rozov, Akmal Rasxajayev, Eldor Elmurodov O'zbekiston 24 telekanali uchun Janubiy Koreya poytaxti Seul shahridan maxsus tayyorlandi.